Bular o'ldi. Sizlar ham aniq ko'rmagansizlar. Zo'rg'a turibman o'zim ham hozir bitta narsa ko'rsataman. Keling bu yoqqa, o'zini ko'rsatingman lekin bu bolani. Mana buni ko'ryapsizlarmi? Hop, junchani qaranglar mana. Ding ding o'ynasa bo'ladi. Yoshligimizda qo'rqitishardi, ko'p urma. Jun chiqib ketadi qo'lingga. Как раз chap qo'lda bu, chap qo'lda zo'r ketadi. Ilonni bo'g'ish deyishardi. Yo, uzilmaydi. Bu mana uzilmayapti qani. Qalin, o'sib chiqqan, Sal kamroqda, Ya, bu o'sib chiqquncha qancha urish mumkin? Qancha urish mumkin? Qancha bo'g'ish mumkin, Mana. Yo'q, eng qizig'ini aytaman, uylangan bola. Uylangan bola-da. Qani, qani, kachok qo'l, kachok qo'l. Ding ding, ey, voy gap yo'q. Sizlar qanaqa fikrdasizlar? Yozib yuboring.